Emily 100% original полный makiyaj kosmetikalarini atigi 185 mingga sotib olishingiz mumkin. Bu narx faqat obunachilarim uchun. Тоналка si bo'ladi. Тоналка si yuzingizdagi hamma muammo, угри, dog', ajinlarni bittada yopib beradi. Mana, videoda ham ko'rishingiz mumkin, qanchalik tiniq va silliq yotadi. Qo'llarim o'rtasidagi farqni bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Тоналка dan oldin surishga baza va undan keyin Emilydan shunaqa pudra. O'zini спонж i bilan birga chiqadi va bu набор sizga bir yilgacha yetadi. Bir yilgacha kosmetika olish muammosidan qutulasiz. Keyingisida bo'lsa, shu Emilydan shunaqa ko'z ostidagi qora ishlarni yopish uchun консилер, bu угри dan qolgan izlarni ham bemalol yopib beradi. Keyingisida ranglari shunaqa tiniq bo'lgan тень. Тень ni har xil ranglaridan sotuvda bor. O'zini oynachasi bilan chiqadigan подводка o'zingiz o'chirmagunizcha ko'zingizdan o'chib ketmaydi. Sifati judayam zo'r. Keyingisida qoshlarni taralib turishiga yordam beradigan Sheglamdan shunaqa фиксатор. Kikodan qalam, qalamni ham har xil ranglari bor. Tanlab olsangiz bo'ladi. Yo'nalishim подарочный box tayyorlash bo'lgani uchun ishimni judayam yaxshi ko'raman va har bir mijozimizga hadyalar berishni xohlayman. Bu safargi hadyalarimda mana shunaqa блеск va lab uchun labni qurib ketmasligiga yordam beradigan, uni pomada surganda tiniq turishini ta'minlab beradigan shunaqa balzam va bundan tashqari yana спонж va kiprik qayiradigan ham qo'shib berdim.